ești, madame. Lazo, bronzet cui se îmbule ducu? Isim ne cuap doie. Siz... Siz mevs mi? Endi çi? Qora ko'zim. Dadasi. Menimcha keliningiz endi odam bo'lmaydi. Doktorlar ham hamma narsaga tayyor turinglar deyapti. Bugun vaqt topib, Alini uyini yig'ishtirib kelishim kerak. To'zib ham ketgan. Aytib bo'ladimi? Birdan ota-onasi olib ketmasa, uydan chiqaramizmi? Nimalar deyapsan? Ezing joydami? Yaxshi niyat qilsang-chi. Indamasa kelinni o'ldirib, ota-onasiga bermasdan to'g'ri qabristonga yuboryapsan-ku. Ha, endi bor gap aytyapman-da. Komadagi odamga ishonib bo'ladimi? Yig'ishtirib qo'ysam nima ziyon qiladimi? Ziyon qilmaydi, yig'ishtirib qo'y. Chorsiga borib, kapaliga olib kel. Chiqotoyga borib, qabr kovlatib qo'y. Qanday tiling bordi bunaqa gapni gapirishga? O'ylab gapiryapsanmi? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi-ya? Aytib bo'ladimi, deyapman. Yig'ishtirib qo'ysa nima biror narsa o'zgaradimi? Bir haftadan beri uy to'zib, dabdarasi chiqib yotgandir. Yig'ishtirsang, to'g'ri yig'ishtir. Behuda birovga go'r kovlamasdan. Bechoraga o'lim tilamasdan. Tuzaladi. Xudo xolisa tuzalib ketadi. Umri uzoq bo'lsin. O'g'ling aloq bo'ladi-ku. O'ylab gapirgin. Undan ko'ra duo qilgin, duo qilaylik, tuzalsin. Xo'p, dadasi, xo'p. Hammasi yaxshi. Yo, qimirlamang, opa, qimirlamang. Sizga qimirlash mumkin emas. Qizingiz ham yaxshi. Yaxshimi? O'ziga keldimi? Yo'q, holati stabil. O'sha. Qani? Ko'zingizni ko'raychi. Yaxshi. Joyda. Qon bosimimiz ham joyda. Opa, chap qo'lingiz bilan o'ng qo'lingizni tinmay massaj qilishadi. Nervlarni uyg'otish kerak. Oyog'ingiz yaxshimi? Shu... O'ng oyog'im urishib turibdi-da. Hozir. Hozir ko'ramiz. O'ng oyog'iz-a? Ha. Sezyapsizmi? To'g'risini aytayman. Ha. Sezmadim. Sezmayapsizmi? Endichi? Xo'sh, eslab ko'ringchi, balki bugun birorta yaqiningizni tug'ilgan kunidir. Va siz uni tabriklashni unutgan bo'lsangiz kerak. Shunday bo'lsa, unda hoziroq telefonni qo'lingizga oling-da, unga qo'ng'iroq qiling. Borliging uchun shukr. Seni yaxshi ko'raman. O'zingni ehtiyot qil deb ayting. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Boringizga shukr. Sizlar bilan Lazakat Salimova bo'ldi. Keyingi soatlarda sizning sevimli boshlovchingiz Ali Mansurov bo'ladi. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Birga bo'lmasak afsus, xayollarim darbadar.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Guli yaxshimi? O'ziga keldimi? Yo'q hali. Boya qaynotamdan so'ragandim. O'zgarish yo'q dedi. Efirdan chiqib boraman endi. Ishga boraman deb kecha uyga kelgandim. Kechadan beri ko'rganim yo'q qora ko'zimni. Qahva damlab beraymi? Yo'q, ichkim yo'q, rahmat. Birinchi marta rad etishingiz. Ha, negadir odatlarim ham o'zgaryapti. Mayli. Joyingizga o'tarsiz. Assalomu alaykum. Ali. Obora olmayman. Meni majburlamang, iltimos. Bildik. Yozib olingan eshittirishni qo'yishadigan bo'lishdi. Xijolat bo'lmang. Lekin Ali, siz chalg'ishingiz, ishlashingiz, o'zingizni qo'lga olishingiz kerak. Bugun Guli uyg'otdi. Tushimga kirdi. Shunga tinchim yo'q. Bora ko'rsam, tinchlanib qolarman. Haligi men bugun uyingizga ko'chib o'tgandim. Hozir o'sha yerdan keldim. Ey yo'g'ay. Yaxshi-ku. Xonalari ham keng ekan. Davlat sizlarga yaxshi uy beribdi. Ha, Gulli tanlagandi. Mayli. Men shifoxonaga boray. Mayli. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Oyjon, yaxshimisiz? Tuzimisan bolam? To'xtab qolding, xavotir oldim bolam. Kutdim yana gaprasanmi deb. Xavotir olmang oyjon, yaxshiman. Shunchaki kayfiyatsiz olib borgim kelmadi. Shunchaki odamlarning kayfiyatini ko'tarish o'rniga qayg'uga botirmay dedim. Uyinga borsammikin degandim, uyini yo'q-yo'qlarini tozalab kelishga. Uy toza oyi, ovora bo'lib nima qilasiz? Qayerdan toza bo'lsin, bir haftadan beri yig'ishtirilmay yotibdi-yu. Mayli, hozir boraman. Unda uyga borib damingni olib chiqaman. Bo'la qol bolam. Mana, bo'ldi. O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Rahmat. Yaxshiman, bolam. Ertaga bodom yog'i olib keltirib qo'ying. Nima qilaman uni? Ichamanmi? Yo'q. Sizga doktorimiz 10 kunlik massaj yozib berganlar. Shularni qilamiz. Ha. Yaxshi. O'zimga ham aytdilar. Yaxshi. Demak, oyog'imni ham o'qalash kerak ekanmi? Ha. Oyog'ingiz hozircha ishlamayotgan ekan. Harakatlantiruvchi massajlar buyurganlar. Xudo xolisa. Mayli. Aytganini qilaychi, ishlab ketar, bolam. Ha, albatta ishlab ketadi. Massajlarni vaqtida qilsak, oyog'ingiz albatta ishlab ketadi. Mayli, yaxshi dam oling. Oyi? Ha? Oyi, men ketdim. Eshikni qulflab, kalitni o'zingiz bilan olib ketavering. Xo'p, xo'p.
shifoxonaga ketyapsanmi? Ha, ha, oyi. Qo'ng'iroq qilaman sizga. Xo'p, yaxshi. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Xo'p, bo'pti. Alo? Kim bu? Assalomu alaykum. Men tergovchi Jalolov bo'laman. Ali Mansurov, siz bo'lasizmi? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tergov bo'limiga bir kelib ketishingiz kerak. Ba'zi bir narsalarga oydinlik kiritardik. Xo'p. Hoziroq keling demayman. Vaqtingiz bo'lganda kelib keting. Men doim ishxonada bo'laman. Xo'pmi? Xo'p. Lekin qancha tez kelsangiz, ishimiz shuncha tez bitardi. Xo'p, tushundim. Rahmat. Kim? Ha, Ali? Oyi, narsam qolib ketdi. Hozir shuni olib olay. Xayolingni joyda qilsang bo'lmaydimi, o'g'lim? O'zi u menga qanday kelib qoldi? Guli, Guliga yordam bering. Guli, ehtiyot bo'ling. Taxigardiya kechadan buyon kuchaygan. Qon bosimi ham pasayibdi. Kecha 90 ga 60 edi, bugun 80 ga 70. Stabil turgani yaxshi edi. Eh, shunday qiz. Shunday qiz. Osonga jon beraverasanmi? Kurash, kurashsang-chi. Yashang kelmayaptimi? Bolasi yo'q-a? Bolasini yig'latardik yonida. Og'zini eshitardi. Anketada bolasi bor deb yozilmagan. O'qiganman. Umid qildimda baribir. Bilasanmi? Yashashini juda ham istayapman. Men ham. Yashab ketsa edi. Men ham har kuni u uchun duo qilyapman. Shuning uchun ham eshik tagida Ali Mansurov devonida o'tiribdi-da. Ha, tomchi dorisiga stabilizator qo'shdingizmi? Ha. Bir soat kutaylikchi. Agar shunaqa orqaga ketaversa, ota-onasini ogohlantiramiz. Bizni qo'limizdan nima ham kelardi. Siz turing, xo'pmi? Men kelaman. Xo'p. Hech qayga ketmang. Yaxshi. Samira. Endi sal ertaroq turasan, bolam. Efirga ketayotganimda seni xolangni ishxonasiga tashab o'taman. Xolang keyin seni maktabga olib borib qo'yadi. Xo'pmi? Xo'p. Xayriyat, o'zingga kelib qolding. Oyi. Ha. Nega gapirayim, kelmayotganini aytaymi? Ha. Qayoqdan qiyos chiqdi? Qana aytchi?
Dadamlarni uyiga boraman-ku. Siz u yerda yo'qligingiz meni xafa qiladi. Oyim ham shu yerda bo'lsa, hammamiz birga yashasaydik deyman. Keyin siz bilan gaplashgim kelmay qoladi. Sen meni yomon ko'rib qolyapsanmi? Yo'q. Sizni yomon ko'rmayman. Hammamiz birga yashasak yaxshi-da. Shularni sizga ayta olmayapman. Shuning uchun gapira olmay qolaman. Afsuski buni endi imkoni yo'q. Ertaga nima edi? E? Bugun to'y bor ekan-ku. Yo'q, e? Assalomu alaykum. Ha. Xoz, qaysi sana? Aka, bir hafta qolganda harakat qilsangiz imkoni bo'lmaydi. Mana ro'yxatdan ko'ryapman. Bu oyimiz deyarli oyni oxirigacha band. To'y ko'pda, aka. Bir oycha oldin navbatga yozilib zakalat berib qo'yganlar bor. Imkoni yo'q-da, aka. Mayli, sog' bo'ling. Voy. Alo. Alo. Assalomu alaykum, opaginam. Va alaykum assalom. Bugun to'yimiz Yakkasaroyda. Aka bilan. Ha, esimda. Boramiz, xavotir olma. Aka borarmikinlar? Nega bormasin? Samira, televizorni ovozini pasaytir. Xo'p. Albatta boradi. Lazza ketapa. Shunaqa deysiz-ku, bugun efirlarni eshitdim. Aka gapira olmadilar-ku. Yomon sinib qoptilar. Borib bir ko'rib ham kela olmayman. Lazokatman. Lazokat apa, shunaqa qilmang endi, tilim o'rgangan. Lazokatmi, boshqami, baribir ismingiz-ku. Biram xuniga aytasan ey. Odamni xo'rligi kelib ketadi. Xo'rlikni qo'ying. Akani aniq to'yga borasizmi? Boramiz dedim-ku. Samira, televizorni pasaytir. Xo'p. Hozir qo'shnilar chiqib keladi. Nima? Nima deysiz, opa? Qizimga gapirdim. Ha. Bugungi efirdan keyin Space'dagi 4 ta odam telefon qildi. Ali Mansurov to'y olib, to'yga chiqoladimi deb so'radi. Sardor. Ha? Spiska. To'g'ri ayt yoki o'zbekcha ayt. Jonga tegdi. Opa, siz joningizga tegmadimi shu tilimni tuzatish? O'rgangan tilim. Spiska, ana. Bo'lmasam, o'zbekchalab ro'yxat deb qo'ya qo. Qo'ying shuni, lazaga tepa. Xulas gapimni eshiting. Hatto bitta to'y egasi to'lovni o'zgartirmoqchi bo'ldi. Men $500 gaplashganman, opa. Agar Ali Mansurov kelaman desalar, $1000 berishga roziman dedi. Kelsa bo'ldi dedi. Ana shuning uchun ham boramiz dedim-ku. Ha. Eshityapsizmi, odamlarga Ali Mansurov kerak, opa. Avariyada hech nima qilmayapti, bizni to'yga olib kelinglar deyishyapti. Demak, qanday bo'lmasin, uni olib borish kerak ekan. Lekin buni qanday amalga oshiramiz, a? Bob topa, men sizga ishondim. Qarang lekin. Oy. Gapingdan bor bo'lsin-da, bo'pti, Sardor. Ha,
Bo'pti, opa. Men sizga ishondim. Qarang lekin. Bo'pti. Odamlarga ham hayronsan. Tilimga nima qildi? To'g'ri gapiraman-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Bilaman. Oy. Qachon bu to'g'ri gapirishni o'rganarkin? Xo'p, buni bu yerga qo'ysam-chi? Ali Mansurov? Bugun nechuk ayolimni ko'ray deb janjal qilmayapsiz? Bir kunda bir mahal kirishingiz mumkin. Shifokorimiz ruxsat berganlar. Mayli, keyinroq kirarman. Mayli, yaxshi qoling. Qora ko'zimga qarashga yuzim bormi? Axir uni shu ahvolga men soldim-ku. Alo. Assalomu alaykum, Ali, yaxshimisiz? Shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Guli yaxshimikan? Ha, yaxshi deyishyapti. Bormadingizmi shifoxonaga? Shifoxonadaman. Hali yoniga kirmadim. Ha, sog'ayib ketadi hali. Bugun to'yimiz bor, esingizda? To'yga boradigan ahvolda emasman. Bunaqada hamma mijozlarni yo'qotamiz, Ali. Yonimda tursangiz bo'ldi, bir roz salomlashib berasiz. Sizni ko'rishsa bo'ldi, xo'pmi? Shunaqa qilib bo'lar ekanmi? Boshida yonimda bo'lsangiz bo'ldi, yo'ni o'zim eplayman. Kelishdikmi? Axir to'lovni ma'lum bir qismini olib qo'yganmiz. Ularga Ali Mansurov kerak, tushunyapsizmi? Bugun Yakkasaroydamiz. To'yda ko'rishamiz, a? Mayli. Qon bosimida pasayish bor, doktor. 75 ga 50. Guli. Kurash. Nega tasnim bo'lyapsan, singlim? Nega jimgina jon beryapsan? Nima qilay, doktor? Kofein qiling. Xo'p. Keyin xonamga otasini chaqiring, holi gaplashishimiz kerak. Xo'p, xo'p, hozir. Ekran ko'rsatyapti-ku, doktor. Nimani eshitmoqchisiz? Apparat aldayotgan bo'lsa kerak deb o'zimni aldayapman. Jinni bo'lib qolaman. Nega bu qiz shunchalik taslim bo'lyapti? Xudoyim, o'zing rahim qil. Oy qiz. Hoy qiz. Kurash. Kurashsang bo'lmaydimi? Tinchlikmi, doktor? Chaqirgan ekansiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, shukr. Kayfiyatingizni tushirmang, Zokir aka. Gulining ahvoli yomon tomonga qarab ketyapti. Nega? Nega birdan taslim bo'lyapsiz? Bilasizmi, men sizga aza tuting deb aytmadim. Duo qiling. Xudodan umr so'rang deyapman. Negadir qizingiz taslim bo'lyapti. Menga qarang, qizingiz og'ir vazmin qizmi deyman. Yo'q. U juda ham shu, hammani ko'yinni ko'taradigan qiz. Biz qishloqda turamiz, u shaharda. Agar sog'inib ketsam, menga qo'ng'iroq qilardi. Biram dadam bilan oyimni sog'indim. Bitta ish qilaman, faqat kulmang, xo'p?
Nega kular ekanman? O'zim ham ota-onam juda ham sog'inib ketdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolajonim, yaxshimisan? Gulin telefondan gapiryapsiz meni. Guliniki bordingizmi? Ha, tuzumisan bolam. Sen qizingdan bir xabar olgin bolam. Ota degan bunaqa bo'lmaydi-da. Mana hozir qizing chiqib yig'lab o'tiribdi. Nega yig'laydi ona? Shunda ham har kuni xabar olib turaman qizingizdan. Qo'ying, bu yuz ovozni o'xshatyapsizmi? Qizimni yolg'izlatib qo'yganim yo'q yana. Menga qara. Gapimni ikki quloqing bilan eshitgin. Bugun Solixani olib, qizingni ko'rib kelasan, tushundingmi meni? Xo'p, bo'ladi, ana. Qulay o'zingmisan? Assalomu alaykum, dadajon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qizim. Juda ham sog'indim sizlarni. Oyim bilan keling, dadajon. Xo'p, xo'p, qizim, odamning yuragini yoruvasan. Bo'pti, dadajon, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, xayr. Bo'pti, qizim, xo'p. Qoyil, lekin zo'r o'xshatdingiz. Ishondilar. Buni haqqiz bo'lsa, kurashish kerak-ku. Meni tashvishga solayotgani qon bosimi tushib ketyapti. Miya faoliyati yomonlashgani sababli taxikardiya kuchayib ketyapti. Yurak bilasizmi, o'ta tez urayapti. Faqat ayolingizga aytmang. O'zi insult bo'lib, o'ng tomonlar ishlamayapti. Ehtiyot qilish kerak. Xo'p. Ogohlantirganingiz uchun rahmat, doktor. Hozir hamshira kiradi. Undan keyin o'ylab ko'ramiz kirishingizni, xo'p? Xo'p. Yuring. Bu tungi makiyaj. Qolaversa bugun to'yim bor. Bo'yi o'zi chiroyli turgandi. Bekor qilibsiz. Oshirib yuboribsiz juda ham. Yo'q, hammasi yaxshi. Ovozingni, ko'zlaringni, kulishlaringni juda ham sog'indim. Jig'imga tegishlaring. Hazillaringni. Juda ham sog'indim. Sen meni sog'inmayapsanmi? Men ataya qilmadim, Guli. Atay seni bu ahvolga solmadim. Sen yaxshi ko'radigan qo'shiqni qo'yib beraman. Oxirgi manzil tomon. Qaralar oli. Endi men etarman sensiz. Sen yaxshi ko'radigan qo'shiq. Alamlar yutarman sensiz. Faryodlar soni. Tushlarimga kir bir bor. Farishta bo'lib. Bitta to'kina oxir tugab yaprog'i bir gulim bo'ldi yetar sevgi Guli, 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 Guli yo'q. Doktor! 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 Mm-hmm.
Güli, olma iltimas. Beni taşlap gitme. Beni taşlap gitme iltimas. Ali? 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 Ali, tuzun musunuz? Ali? Ahvaliz yaşı mı? Ali? Oldu mu? Oldu mu? Yok. Yürek işlep durdu. Ne mi? Yürek işlep gitti. Hamas joyda. Bol turing, o'zingizni qo'lga oling. Qani? Ketdik. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yuring. Ali yo'lda shekilli kelib qolar, Sardordan so'raychi. Assalomu alaykum, Lazika tepa. Ey, jonimga tegding, ismimni chaynab tashading-ku. Ya siz meni quloqimni yeb tashadingiz, opa. Sen odam bo'lmading-da hech. Aliga qo'ng'iroq qildingmi? Ko'tarmayaptilar. Menikini ham ko'targani yo'q. To'yga vaqtliroq yetkazsanglar bo'ldi ish qilib. Mayli, opa, siz vaqtliroq kelib turavering. Menimcha bugun to'yni kechroq boshlaymiz. Mayli, siz vaqtliroq kelib turavering. Men yo'lga chiqyapman. Xo'p, to'y negalari juda ham injiq odam, lekin haqqini vaqtida to'laydi. Voy, xo'p, xo'p. Bo'pti, bo'pti, xayr, opa. Oy-ey. Oğlum. Ali. Nima bo'ldi, Ali? O'ziga keldimi? Yurak urib ketdi. O'lib qoldi deb o'ylagandim. Lekin yaxshi, tirik. Voy xudoyim. Yuragi to'xtab qoldimi? Ha. Birdan to'xtab qoldi. Keyin yana ishlab ketdi. Voy xudoyim. Umr uzoq bo'ladi. Umr uzoq bo'ladi qizimni. Bir o'lib tirilibdi-ku. Xudo xolasa ko'p yashaydi. Ey xudoyim. Qaytarib berganingchim bo'lsin. O'lim, suv ichib olgin. O'zing kelasan. Ey xudoyim, yana nimasini o'laring bor. Bo'ldi, tinchlaninglar, xavotir olmanglar. Guli o'zing keldi. Xudoni qaytarib bergani shu bo'lsin. Rahmat. Baraka toping, rahmat. Qizim. Qizim o'zi kelibdi, Ali. Allohga shukr. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Aka, tuzumsiz? Tuzumsiz. Hozir ichkarini qaradim, Ali Mansurov ko'rinmaydi. Ha. Hali demak, kelinki yo keladi, kutib olmaydimi bunda? Aka, yo'lda bo'lsalar kerak. Qo'ng'iroq qilyapman, javob berishmayapti. Yo'ldaligini nima qilaman? Bu san'atkor degan yarim soat, bir soat oldin kelib turmaydimi? Mana, mana qo'ng'iroq qilyapman. Shu 5-6 minutda kelsalar kerak, yo'lda tirband ham yo'q, bilasiz. Qaraylarda lekin, keyin sen menga borib yurmaylik, xo'pmi? Tezlashinglar, bo'linglar. Bo'ldi, bo'ldi aka. Qani qo'ng'iroq qiling. Xo'p aka. Xo'p.
Qayerda yuribsiz, Ali aka? Olmayaptilar-u opa. O'zim bilan kelaman degandingiz, keladi degandingiz-u. Menga kelaman dedi, yo'ldaman dedi. Yana nima qilay Sardor? Borib sudrab olib kela olmayman-ku. Qani kelganlari, qarang telefonni ham ko'tarmayaptilar. Keladi. Yo'q, hali ham turibsanmi? 5 daqiqa qoldi. Qani Ali? Aka, telefon qilyapman, hozir kelib qolishlari kerak. 5 daqiqa kutaylik, yana 5 daqiqa. Hozir kelib qoladilar. To'xta. Valdir-valdir qilma. Men sendan boya ham so'radim. Keladimi yo'qmi, rostini gapir. Bo'l tez gapirsang-chi. Bo'ldi. Chaqir bo'l. Aka. Topmasang qara, o bola. Ko'zingni o'yib olaman, tushundingmi? O'zingizni bosib oling. U kelmasa to'yingizni men o'tkazib beraman. Oy, menga qara singlim. Seni boshimga uramanmi? Kimsan o'zi sen? Siz o'zingizni bosib oling. Men Lazakat Salimovaman. Nima demoqchisiz? Oy. Nima farqi bor kim bo'lsang ham? Nima qilaman seni Lazakat bo'lsang? Nima deb tilingizga erk bermang. Men ketsam to'yingiz butunlay to'xtaydi, bilasizmi shuni? To'xtarmish. Ey, qoch naryoqqa, o'zi seni chaqirganim yo'q. Tushundingmi? Sen kerakmasan, qoch naryoqqa. Nima qilasiz? Bor, topsin. Bunga tashlanmang. Nima demoqchisiz? Men Alini gaplashganman. Keladi. Sen emas. Sabr qilish kerak. Kim bu? Nimalar deyapti o'zi? Aka, qizim. Bor, uka, topib kelgin, bor. Ali, Ali, bormisan ey? Qayerlarda yuribsan? Uzr ming bor. Shifoxonada qolib ketdim. Shu desang, biz seni yaxshi ko'ramiz. Kutyapmiz u seni. Qani, ichkariga kirasanmi? Boshlaymizmi? Niyatingiz xolis aka. Xolis vaqtini ko'rganingiz uchun. Yo'q, qani ketdik. Kerak emas bo'laring. Qani yur. O'zing kerasan menga, tushundingmi? Qani kelinglar. Bo'lsang bo'ldi. Opa, siz yuravering, yuring, o'zim gaplashaman ular bilan. Yuring, hali ko'radi.